ko'zlari g'azabga to'lgan, nozik lablari esa titrab turardi va u aytdi. Axir men sizga ishongandim. Boshqa ilojim yo'qdi. Dedi Shahzoda og'riqdan yuzini tutib turib. Dada qarang nima yozdik. Voy, nima edi bu? Maylis, boringlar. Qayerda o'qidim? Ha. Uning ko'zlari g'azabga to'lgan, nozik lablari esa titrab turardi. Axir men sizga ishongandim. Yo'q, men aytdim sizlarga boshqa ilojim yo'q edi deb. Ya'ni necha marta aytish kerak hozir? Dadasi. Ha? Ovqat yeb oling. Eng qiziq joyga keluvdi-da. Issiqlikda yeb oling dedim-da. Yuring. Qayerni o'qiyotgandim? Ha. Uning ko'zlari g'azabda edi. Nozik lablari titrab turgan holatda aytdi. Men sizga ishongandim. Boshqa ilojim yo'q dedim. Nima uraverasizlar? Shahzodam, qo'shin bostirib kelyapti. Yo'q. Ye. Bu kim edi endi? Menmi? Birinchi qismida xat olib kelgan elchi bor-ku. O'sha menda. Ikkinchi varodiga. Ha, bo'ldi. Esladim. Charchadim, uxlayman. Erta o'qiyman qo'ying. Voy, bu qayerga keluvdim-a? Uy, ana keldi, tur. Qaysi joydan boshlaymiz? Yana uradigan joyingdan 100%, davay.